Sizlar bilan Artisho va Felix. Bugungi videomiz quruvchilar jangi bo'ladi. Unda salomlash qo'y, Felix. Salom do'stlar. Ana ko'ringlar. Bo'lmasam videoni boshlaylik. Let's go. Tush ket. Tushchi. Ha, tush. Ana tush ketdi do'stlar. Do'stlar, unda nima qurishimizni bilamiz. Yashil blogingni yemang. Bizni qo'ysin. Day bu yoqqa. Buni uskamiz. Blokka yoqib tur. Yoqib tur, yoqib tur, yoqib tur. Qabul deymi? Bo'ldi. Yo'qot buni. Kim boshlashi? Mana mana qilich bor. Boplandi. Mayli. Ke, Donuzki o'zimiz hayot o'ynaymiz. Don, don, ziki. Men yutdim do'stlar. Shuning uchun men bosaman hozir. Kerak san yo'qotay. Qani, bismillah. Qochib tur. Qoch. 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 Ko'tiga taq. Qayerga tushdi? Qayerga tushdi? Qani? Menga. Menga. Bo'ldi, menga tushdi do'stlar. Xo'sh, nima ekan? Sadolar odasida bir ferma. O, sen ye, bloging qani? Mayli, seniki bu yoq. Garchi bu yoq seniki. Men o'zim qilib qo'yaman, qoch. Qoch. Hozir. Sakra orqaga. Bo'ldi. Chiqib. Adashtirding meni. Ya bedrock oldim. Bo'ldi, seniki bu yoq, meniki bu yoq. Qoch. Ferma quramiz. Hozir daqiqani qo'yamiz, soat ko'rasizlar mana. 3 dan 30 minut o'tdi, 15:30 da. Garchi 40 gacha quramiz. Unda ketdik, tezlik kutasiz qurib fermani. O'zi vaqt ketdi, vaqt ketdi. Hozir bizga kerakli narsani olamiz. Kerak. Ya quryapsanmi? Yergami? Ha, ferma qur, ferma, ferma. Baqa sen nariroq bedrock orqasida qur. 1 2 3 4. Qarchi qurib bo'lganimizda ko'rsam. Do'stlar, cho'zilib ketdi. Shuning uchun mana qurib bo'ldim. What the hell do'stlar. Mana uyi dodasini dodasi. Ko'ringlar do'stlar. Yomg'ir ham yog'gan. Mana kirish qismi qalay chiroyli. Mana ochib yopadigan qildim. Mana do'stlar, hayvonchalar, rasm ham qo'ydim. Mana saloncha. Mana ko'ringlar do'stlar, ichi ham zo'r. Hozir atrofini ko'rsaman. Ana, ko'rasizmi? Tagini nimadan qilganman? O'zini ko'rasizmi? Вообще zo'r. Mos. Ferma desa fermani tushunadi endi. Ko'rdinglarmi? Sen bo'ldingmi? Hozircha sabr qilib tursin muxlislarga men. Ya. Do'stlar, ungacha sizlarga o'zimiz harfimiz qo'yamiz. Mana. Osh, osh, osh. Ana, ya. Hozir. Unda, unda, ana. Qo'ysam, ana. Unikini ko'rsataman. Ana. Bo'ldingmi? Namchi? Yo'q. Qisib tom yopolmayapman mana. Ana. Aziz do'stlar, mana shu videoga like va obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. To'ppa-to'g'ri. Biz yil oxirida men 100 ta yo 200 ta, bu aka esa 1 K bo'lish kerak, ya'ni yaxshi shu. Ha, bu 200 ta. Mana 1 K. Agar qancha obuna ko'p to'plasanglar, yana yangi videolar chiqadi. Shuning uchun hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Shuncha mehnatimiz ketdi. Da. Bitta obuna sizlardan pul yoki narsa ketmaydi. Shu tekin. Shuni bosasizlar bo'ldi. Gaping to'g'ri. Gaping to'g'ri bola, nega? Gapingda jon bor. Jonni jonimiz bor. Kechqurun bo'ldi joni. Ha, to'g'ri. Orti ana bolam. Qo'yat qilma. Aziz do'stlar, mana biz o'tgan safar bundan oldingi videomizda biz sizlarga va'da berdik. Yangi tuproq o'ynaymiz deb. Yangi video chiqaramiz degandek. Shu bitta harf qoldi. Keyin qurayman. Bo'ldimi? Yangi uxlab. Bo'ldi, yoningga boraman hozir. Uxlab boramiz. Borma. Uxlab boraman. Yo'q, yo'q. Bu video cho'zilib ketadi. Ozgincha qoldi, aziz do'stlar. Shunday tom yo'q. Picha qoldi. Uxlab bo'lmayapti. Ey do'stlar, uxlamayapti jahon. Uxladingmi? Uxlamaganman. Endi uxlayman. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Voy, bilyapsan nima Uxladingmi? Uxladim. Mana uxladim, bo'ldi. Hozir ertalab bo'ladi do'stlar, kutib turing. Do'stlar, do'stlar, bo'ldi, bo'ldi. Mana qildik. Qaranglar bir chiroyligini. Artishok. O'lib ketdi. To'xta, to'xta, to'xta. Bo'ldimi? Men odam bo'ldim. Men o'ldim. Men o'ldim. O'ldirish shart emas. Ketdim men. Bo'ldi, ketdi. Men do'stlar, mana meniki kir. Bu yoqqa yonimga. Meniki tom Mana, tomni ko'ryapsanmi? Do'dasini, do'dasi ko'ryapsanmi? Uyi. Men ham shunaqa qilayotganim tomni. Ko'rgin? Mana. Qalay? What the what? Rasmim bor. Chicken chickenlar, pikam bor, qo'yam bor, molam bor. Ko'rdingmi? Tashqarisidan ko'r. Sen o nariyoqqa qaragin. Ko'rdim. Chiq. Eshikka ochgan. Chiq. Sen tashqaridan qara. Mehnatim ketdi bunga. Ketdi, endi sanikiga boramiz. What the fuck? Sen nima qilyapsan? Oo, zo'r ekan, zo'r. 2 qavatmi? Yo'q. Betini chichorsin. Nimasi bu? Nima? Kamchiligim bor lekin balinglarda. Bunda kim yutdi hozir unda? Menda. Yo'q. Kompyuter yozildi. Lekin bunda kim yutdi deymiz? Menmi? Lekin xatolaring bor. Mana menda xato yo'q. Unda keyingi narsani menga olaman. Vaqt o'tmay qoldi, vaqt bo'lganda. Tepasini qara, qurmabsan. Bo'ldi, vaqt o'tib ketdi. Bo'ldi, bu yoqqa. Nima deymiz deymi aytdi. Da ketdi, nima ekan? O, bo'ldi, oldim hozir. Bir qotdim. Do'stlar, mana oldim qog'ozi oddiy uy, legendariyda. Oddiy bo'lsa, lekin o'sha hisoblanadi, legendariy uy deb hisoblanadi. Shortlarda ko'rganmisan? Xuddi shunaqa. Oddiy uy bo'lsa, lekin legendariy bo'lsa, qanaqa bo'lsa ham. Ketdim. Oddiy uy, lekin almas, palmas, bunaqa 2 soat emas. Kichkina bo'lsa ham oddiy uy, lekin o'sha shortsda legendariy deb o'ylaydi. Hozir bitta, ikkita, uchta, beshta. Bo'lsa ko'rgansizlar. Oltita. Bir rekord ekan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Sakkiz emas. Adashmasam mana shuncha edi. Agar sen ham bilsang o'shanaqa qanaqaligini, bo'ldi, senga ham, menga ham bor. Hozir menda 1-0. Men yutyapman. Nechta shart? Ana, mana shundan keyin yana bitta qoldi. Vaqt yetmay qoladi. Yetadi. 40 dan boqsan keyin. Ha, mayli. Men qo'r bo'ldim. Da, legendariy degani hisoblanadi. Agar ko'rgan bo'lsang shortslarda. Menda ozgincha qoldi. Do'stlar, bilasizlar qanday uy ko'rganimni. Bo'ldi, vaqt bunga 1 minut. 2 minutda. Bu oddiyda, oddiy uy, lekin legendariy hisoblanadi. Ha, ichiga narsa parasi kerak emas. Bo'ldi hozir. Men oynani endi qilib yo'q. Oyna poyna zo'r oyna. Ana endi ana narsani olyapti-da. Men bilaman. Agar sen boshqacha, mendan boshqacha ko'rgan bo'lsang, menga bar. Legendar uyi men ko'rganman shortsda qanaqaligini. Shu men ko'rsataman shunga. Aziz do'stlar, yana qaytaramiz. Obuna bo'lish ishdan Da. Bo'ldi. Bo'ldimi? Ko'rtasiz, bo'l. Bo'ldimi? Yo'q. Bo'ldi. Yo'q, to'xta, to'xta, kelmay tur, kelma, kelma. Bo'ldi. Bitta narsa qoldi shunday. Ana shuni topib olay. Yo'q, to'xta. 2 Sanmetr. Yo'q. Ya bo'ldi. Shunaqa, bu oddiy. Uy, oddiy. Shu oddiy. Lekin legendariy hisoblanadi o'sha. Oddiy to'rtburchak qilib qo'ysang ham. 3. To'xta. Eshik top. Hayvon o'ldirma, hayvon o'ldirma. Voy bala eshik. Men yutaman u. Do'stlar, bunga men yutdim. Men yutdim. Mayli, eshiksiz. Bo'ldimi? Men ketdim do'stlar. Qani? Shit. Voy bala. Legendariy bloklar, mana shumi, uy shumi? Mana legendariy. Ey, qayerga ketding? Mana shumi? Bu emas. Chichib shu, bo'lmadi. Obunachi ham aytaman. Mana meni legendariy uyim. Ko'ryapsan? Shumi? Da. Legendariy uy. Mana undan ham hammasidan eng zo'ri. Legendariy uy. Shon? Ya, qo'ysan Jahon. YouTube'da ko'rsataman, shon YouTube'da ko'rsataman. Kommentariy yozib ketinglar. Eng zo'r uy mana shu shonga. Hozir YouTube'da ko'rsataman, bo'ldi? Va bo'ldi, bo'ldi, gapirma, gapirma, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Legendariy shu. Do'stlar, oxirgi ishimiz bu. Bu ishimiz esa jang bo'ladi. Jang. Narsalar avval. Nega? Jang bo'ladi. Davay, to'xta, to'xta. Menga bitta narsa kerak bor. U ham bo'lsa, davay ketdi. Nima qilamiz? To'xta, qalamiz. Ya, nima bo'ladi? Ha, ko'rmasang ham bo'ladi, nima olayotganimni. Yo'q, o'rimchak o'libdi. A, bo'ldi, qarchi. Narsani avval naryoqda, bo'l, bo'l, bo'l. Mana shunaqa ochadigan bormi desam menga aytmading. Qani, qani. Bo'ldi, topib oldim. Yo'q, sizlardan bilasizlar nima olishni. Bu kerak emas deyapman-da. Kerak, kerak, kerak. Jo'xor qattasan. Bu kerak emas. Qistirsang zonasi bo'ladi. 6 olma bor-a? Bor ekan. Nima qilamiz? Sen oz ko'rasan qistirsang. Sok. So'kim, nima qildim? So'kinma. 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 Ye bala. Nima qilib nima qilamiz? Qistirsang zonasi bo'ladi. O't nariqqa. Shonlar. Qistirsang zonasi bo'ladi desam bu ham. Qismayapti. Ey bala, narsamni yo'qotding. Xo'sh, bu narsa, bu narsa kerak. Keyin yana nima kerak do'stlar? Qistir, so'kinma. Biladiganlar biladi do'stlar. Qancha obuna ko'p? Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Topdim, topdim, topdim. Ya, qo'y. Ya, uni olinmayapti. Aziz do'stlar, Shit. mana o'sha gap. Obuna bo'linglar. Menga bo'ldi, olinmayapti. Bagi bo'lyapti. Da, ketdik. Qayerga? Bu yoqqa o't. Ajin. O't. Ketdim, o'tdimmi? Yo'q. Vau. Yo'qsa yeb bo'ldim. Vau. Shu yerda jang qilamizmi? Qanaqa jang? Ya, bu yerda qilmaymiz, bo'lmaydi ekan. Menga kerakli narsalar ishlamay qoladi. Bu yoqqa. O't bu yoqqa. Bir o'tib ketdim. O't. Sindiraman hozir portalni. Portalni sindiraman. Sindirdim. Sindirdim. O'tdim. O'tmayapti, o'tdim. Xo'sh. Bo'ldi, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Do'stlar, hozir to'qib turing. Mana do'stlar, jang ketdi. Davay. Davay. Yaqinlashdi. Aytgandek bo'lar ekan. Nega yurmayapti? O'lasan. Do'stlar, aytyu bu. O'lib ket. Mana senga mashina yetadi. O'ldingmi? O'lmabdi. Yana o'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. O'ldingmi? O'lmabdi. Quyosh. Hey, bu yoqqa, bu yoqqa. Ha, do'stlar, o'ladi hozir. Давай, давай. Давай, давай, давай. Qisgan. Bu yoqqa. Bu yoqqa. Orqangga qara. Nega? Orqangda narsa turibdi. Og'zim qulabga. Voy bala. Ah, ko'turdi. Tadam do'stlar, men yutdim. Vah ha ha. Qan. Короче, Jim tur, jim tur. Zarakash. Do'stlar, men yutdim. Bo'pti. Bu do'stlar obuna qo'ying. Xayr.